Haftada Siyor kanalida Nexia 2 ni chiroyli holatdagidan narxi arzonidan o'zimizga kelib qoldi aka. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari 30-35% atrofida bor. Oldi orqa suvaylari zavodskoy butun holatda turibdi ekan. 4 ta ballonlar yaxshi holatda. Probeglari 370 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Afshipkalarni qaranglar akalar. Chexol polilar qilingan mana salon holatlari. Ular juda ham chiroyli holatda. turibdi ekan akalar. Eng qiziqarli tomoni ushbu Nexia 2 mashinamizning motori hamma yaxshi ko'radigan o'sha Sound Scrambler motorda akalar. Mana akalar, yurish-turishlarida umuman ish yo'q. Vashi chotki holatda tirq aytgan ovozlari yo'q. Korobka, hadovoylarda umuman ish yo'q ekan akalar mana. Ballonlari ham zo'r holatda turibdi ekan. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 30-35% atrofida kraska bor. 370 ming kilometr yurgan. Sound Scrambler Nexia 2 mashinamiz faqat Avtodasiyor obunachilari uchun $2950 dan yana ozgina yo'lda beramiz. Nomerni pastda